Hammaga salom. Sizlar bilan o'yinlar olami va bugungi sonimizda o'tgan sonda aytib o'tganimdek, sizni ichiga qanday kirish kerakligini o'rgatib o'taman. Bizga 2 ta mashina kerak bo'ladi. Va 2 ta mashina orqali sizni ichiga kiramiz. Biz oddiy sudni mashina orqali borsak, sizni ichiga bunday kirganimizda bizda patrachino degan yozuv chiqadi. Biz qaytadan o'yinni boshlashimiz kerak bo'ladi. Bu reklama. Qaytarilmasligi uchun biz sizni ichida yurishimiz uchun 1-2 ta mashina kerak bo'ladi va orqaga sekin qaytamiz. Bu mashinada eshigini ochib tezlik bilan haydashimiz kerak. Hozir ochib oldim. Tez haydab mashinadan tushib olishimiz kerak. Tushib oldik. Mashina sudning ichiga kirib ketadi va bu biz 2-chi mashina bilan qilganimizdan so'ng sudning ichida yuradigan mashinamiz bo'ladi. Biz 2-chi mashinamiz yoniga borib olamiz. Kirmoqdamiz va mashinaning ichiga o'tiramiz. So'ng buni asta-sekinlik bilan sudning yoniga olib borib chekirog'ida to'lar yarmi kirgan yarmi kirmagan mana shunday olib boramiz yana ozroq va sudni ichiga kirgandan keyin uni chiqib ketishni bosamiz va biz sudning ichidamiz. Bu mashina bilan endi sud ichiga kirib bo'lmaydi. Kirsak boyagi yozuv yana patrachino degan yozuv chiqadi. Biz hozir tezda kelikdan yoniga borib olamiz. Mana ichini ko'rib turibsizlarki suvning ostidamiz. Bu yerda bemalol xohlagan ishingizni qilishingiz mumkin. Faqat suvni ustiga bir chiqmasligingiz kerak. Bir chiqib ketsangiz bo'ladi. Shu bilan yana qaytishingiz uchun boyagi lifhakni qaytarishingiz kerak. Biz hozir to'g'ri ketmoqdamiz. Bu uyni chekirog'iga borib ko'rmoqchiman. Hozir kartani ochib ko'rsatganimda. Bo'lish qiziq. Asos suvning ichida bo'lmaganimizda mashina tezroq yurgan bo'lardi. Sizlarga ovoz eshitilmayapti, lekin suvning ovozi ham eshitilib turibdi. Men bu ovozni yopib qo'ygandim. Yurganda ovozi bor. Biz yurgan sayimiz berik. Biz yana bir kirdik va biz yana patrachino degan so'z chiqdi. Nimaga bunday bo'lgani? Bilmadim. Qaytadan boshlayapmiz. Bu safar gelikdan foydalanamiz. Yana qaytadan. Lekin qaytadan urinib birinchi mashinani boyagi suvning yoniga qo'yib olgandan qo'shni maslahat beramiz. Yana patrachino men yaqinroqdan tashlaganman. Bu uyning bak shekilli ko'rdingizmi boya yaqindan tashladim. Yana qaytadan ko'ramiz. Bu safar kelikni tanlamasak kerak. Kelik shukrani yuklaymiz. Sonlarda qanday o'yin bo'lsin, sizlarga qanday o'yinlar yoqadi? Sharoitimni yiqib chiqaman. Men keyingi son uchun yana bitta o'yin tanlab qo'ydim. Shu yoqsa kerak sizlarga ham. Jigli ketdi, jiglimiz tayyor. Lekin ba'zi savollarga ko'ra jiglimizdagi bo'lgan hodisa bak bo'lib qoldi, yana cho'kib ketib patrachino bo'lib qoldi va men boshqa mashina tanladim. Hozir unisini yoniga borib olamiz. Bunda umuman oson, chunki siz suvni ostida boyga aytib o'tganimdek xohlagan ishingizni qilsangiz bo'ladi. Xohlasangiz mashinani bagajlarini ochib chiqishingiz mumkin, chiroqlarni yoqib yurishingiz mumkin.
bo'ldi, mana chegarasi bo'ldi. Ayanni xohlasak bagajni ochishimiz ham mumkin. Hech qanday narsalar bo'lmaydi. Agar siz chiqmoqchi bo'lsangiz, shu oddiygina chiqib ketamiz mana. Ishlarni qilamiz. Bas, chiqdik. Bo'ldi. Hammangizga rahmat. Bizni shunchalik ko'rganingiz uchun. Video sizlarga yoqdi degan umiddaman. Layk ham. Biz kanalda uzoqlashmang.